Assalomu alaykum aziz obunachilar, meni ko'rib turgan barcha insonlar, aka-opa singillar, bugun sizlarga super bitta motivatsiya bermoqchiman. Sababi oxirgi paytlar juda ko'p kuzataman, insonlar juda ham tushkunlikka tushib qolishgan. Qanaqadir depressiyaga tushib qolishgan. O'zini maqsadini yo'lida to'xtab qolishgan, ya'ni qo'rqishadi. Parajeniya bo'ladi, meni ustimdan kulishadi, meni kritikat qilishadi, menga qarshi chiqishmoqda, menda o'xshamayapti, meni vaqtim yo'q, menda obunachi kelmayapti, menda promotor bo'lmayapti, nima qilishim kerak? Angamas ekan, bo'lsa men ishlayman, lekin o'zimni maqsadim yo'lida boshqa kurasha olmayman deyshadi. Sizlarga shunchaki savol bermoqchiman. Agar siz maqsadingiz yo'lida kurashmoqchi bo'lmasangiz, nima uchun boshladingiz? Nima uchun boshlaganingizni eslab ko'ring. Nimadan boshlagansiz? Qanday boshlagansiz? Qanaqa maqsadlar bo'lgan sizda boshlagan paytingizda? Buning uchun nima ishlar qildingiz? Siz maqsadga erishish uchun nima ishlar qildingiz? Siz o'zingizga har doim hisobot berishingiz kerak. Har kunning oxirida, har haftaning oxirida, har oyning oxirida, har yilning oxirida men maqsadlarim uchun nima qildim? Maqsadlarimga erishish uchun nima ishlar qildim? Qanday vazifalar bajardim? Orzularimni ro'yobga chiqarish uchun men nima ish qildim deb savol berishingiz kerak. Chunki hozir ko'p insonlar maqsadsiz, orzularsiz yashashadi. Orzulari bor, lekin ular shunchaki orzu xayol. Zo'r mashina, shikarni uylar, mashhurlik, ko'p pul topish, insonlarga yordam berish, dunyo bo'ylab sayohat. Ha, bu narsani har bitta inson orzu qiladi. Men ham bu narsani orzu qilaman. Lekin siz o'z orzuingizga yetish uchun nima ish qildingiz? Har haftaning oxirida o'zingizga hisobot bering. Men nima ish qildim? Qaysi vazifalarni bajardim? Qayerlarga bordim? Kimlar bilan uchrashdim? Bu meni maqsadlarimga yetkazadimi, yo'qmi? Vaqtimni nimalarga sarfladim? Mana bu narsalarga e'tibor berishingiz kerak. Nimagadir ko'pchilik yoshlarning maqsadi faqatgina bir kunlik hayot bilan yashash. Bo'ldi, men bugunim yaxshi bo'lsa, ertaga bormanmi, yo'qmanmi deyishadi. Ammo lekin erta kelgandan keyin afsuslanib qolishadi. Nimaga men kecha qilmadim shu ishni? Nimaga men vaqtliroq boshlamadim deyishadi. Shunday ekan, hozirdan boshlaylik harakatni. Har bitta vaqtingizni, soatingizni, minut, daqiqa, sekundingizni foydali o'tkazinglar. Time management o'rganinglar. Kuningizni rejalashtiring, aniq bitta maqsad qo'ying, aniq vazifalar qo'ying. Masalan, blogermisiz, bir kunda mana qanaqa narsalarni ishga qilishim kerak, mana qanaqa videolar chiqarishim kerak, mana qanaqa joyga borib intervyu olishim kerak deb o'zingizga vazifa bajaring. Chunki orzular maqsadga aylantirilishi kerak. Maqsadlar esa rejaga, rejalar esa vazifalarga bo'linadi. Vazifalar esa kunlik kichik vazifalarga bo'linadi. Mana shu kichkina-kichkina vazifalarni bajarib, sekin-sekin maqsadingizga erishasiz. Menga ko'p savol keladi, menda obunachi yig'ilmayapti, menda promotor bo'lmayapti deyishadi. Savol beraman, siz obunachini ko'paytirish uchun, promotorizni ko'paytirish uchun, kanalingizni rivojlantirish uchun nima ish qildingiz deyman. A, video chiqardim deydi. Yo'q, shunchaki video chiqarishingiz kerak emas. Siz foydali, sifatli, yaxshi video chiqarishingiz kerak. I, buni davomiy qilishingiz kerak deyman. Va shu bilan birga oralarda ko'p insonlar depressiyaga tushib qolgan. Ya'ni menda o'xshamayapti, menda bo'lmayapti, nima qilsam bo'ladi, vaqt ajrata olmayapman, oilamdan ortmayapman, ishimdan ortmayapman deyishadi. O'rtoqlar, bu kunlar abadiy davom etmaydi bu narsa. Ya'ni mana shu ulgurmayotganingiz o'xshamayapti, masalan, mana video chiqardingiz, promotor bo'lmayapti, kanalingiz rivojlanmayapti yoki biznesda ishingiz o'xshamayapti, любой bitta sferada ishingiz o'xshamayapti. Bu narsa vechni emas, ya'ni abadiy bo'lmaydi bu narsalar. Bu bir kun kelib to'xtaydi va siz o'sha siz xohlagan narsaga yetib borasiz. Buning uchun o'sha qora kunlardan o'tish kerak, o'sha qiyinchilikdan o'tish kerak. O'sha qiyinchilikdan o'tmasangiz sizga siz xohlagan hayot kelmaydi. Buning uchun obligatsiyana qiynalishingiz kerak. Qiynalmasdan hech qachon omadga erishib bo'lmaydi. Iloji yo'q bu narsani. Obligatsiyana qiynalishingiz kerak. Musulmon, bugungacha qiynalaman, juda ham qattiq qiynalaman. Prosta men bu narsani aytib chiq. Hammaga aytib o'tirmayman, men qiynalaman. Men oilam bilan birgaman, ikkita farzandim bor, ulgurmayapman, menga juda ham qiyin, kam uxlayman, ko'p ishlayman deb aytib o'tirmayman bu narsani. Bu narsani hamma o'zidan o'tganini biladi, qanday qilib qiynalayotganini. Lekin mana shu qiyinchilikdan o'tish shart. Shunday ekan, har kuni ertalab vaqtli turing, bomdod to'qib, duo qilib, niyat qilib, ishga kirishing, kuningizni rejalashtiring. Qayerga borishingiz kerak? Kim bilan uchrashingiz kerak? Qachon, nechida syomka qilishingiz kerak? Soat nechida sizning videongiz chiqishi kerak? O'zingizga maqsad qo'ying. Bir haftada, bir oyda, bir yilda men nechta obuna chiqishim kerak? Aniq-aniq sifralar bilan yozing daftaringizga. Qachonki yozsangiz, keyin men bitta prikaz, buyruq ketadi. Sen mana shu ishni bajarishing kerak degan. Shunday ekan, yozinglar va yozilgan narsalarni vazifaga bo'linglar. Vazifaga bo'lgandan keyin o'sha vazifani kun davomida bajarishni boshlaydi. O'shandagina sizda natija bo'ladi. Natija siz o'ylagandek birdaniga bo'lmaydi, sekin-sekin bo'ladi. Musulmonga ko'pchilik yozadi, nimaga siz YouTube'ni yaxshi tushunasiz? Siz nimaga siz ko'tarilib ketmaysiz deyishadi. O'rtoqlar, men pastga tushib ketayotganim ham yo'q, men sekin-sekin ko'tarilmoqdaman. Hammasiga shunchaki vaqt kerak xolos.
vaqt bilan sekin-sekin natijaga erishiladi. Men uzoqni ko'zlab ijod qilmoqchiman. Meniki bir kunlik, ikki kunlik ijod emas, meniki umrbod ijod qilmoqchiman. Shunday ekan, menda hammasi yaxshi, men o'zimni planim bo'yicha ketmoqda hammasi. Ishoning, hozir sizga o'xshamayotgan bo'lsa, albatta bir kun kelib o'xshaydi. Buning uchun harakatdan to'xtash kerak emas. Men ko'p takrorlaganman, omadga erishishning yagona siri bu o'zi sir emas. Bu doimiylik, ya'ni siz har doim qilaverishingiz kerak bitta ishni. Bitta ish qilganingizdan keyin siz rivojlanib ketasiz. O'sha ishning ustasiga aylanasiz. Sekin-sekin keyingi bosqichga ko'tarilasiz. Keyingi bosqichda yangi qiyinchiliklar boshlanadi. O'sha qiyinchilikdan yengib o'tasiz. Har bitta etapda, har bitta qiyinchilikni yengayotgan paytingizda siz yana ham kuchliroq insonga aylanishni boshlaysiz. Qanchalik kuchli insonga aylanganingiz sari siz shunchalik katta omadga erishishni boshlaysiz. Shunday ekan aziz obunachilar, har doim o'zingizga hisobot beringlar, o'zingizga atchot beringlar. Kunning yakunida tak, men bugun maqsadim uchun nima ish qildim, nima ish qilmadim, qaysi ish qolib ketdi va ertangi kunda o'sha qilmagan ishingizni qilib yetkazib qo'yishingiz kerak, joy-joyiga qo'yib, vazifalarni hammasini vaqtida bajarishingiz kerak. Qachonki siz vazifalarni bajarganingizdan keyin rejangizga o'tasiz, rejangiz amalga oshgandan keyin maqsadingizga yetasiz. Maqsadingizga yetgandan keyin esa o'sha qachonlardir orzu qilgan narsangizni endi ro'yobga chiqarishingiz mumkin. Bu etgan narsam 1 yil, 2 yilda bo'lib qolmaydi. Bunga kamida 3 yil, 5 yil vaqt ketadi. Shunday ekan, mana shu vaqtni hisobga olib, tayyor bo'lsangizgina omadga erishishga kirishingiz mumkin. Bu narsadan qo'rqqan insonlar esa qo'yiluvchidan birovning qo'lida oylikka qo'shtirnoq ichida qul bo'lib ishlayman deb maqsadlaridan, orzulardan voz kechadi. Shunday ekan, siz bunaqa insonlarga aylanib qolmang, sizlardan iltimos qilaman. Chunki maqsadga erishish oson emas. Buning uchun yillab mehnat qilish kerak. Yillab qiynalish kerak. O'shandan keyin siz xohlagan hayot keladi. Shunday ekan aziz opa-singillar, aka-ukalar, obunachilar, tushkunlikka tushmang. Olg'a intiling, o'ziga vazifalarni qo'ying, maqsadlarni yozing, kuningizni rejalashtiring, kerakli ishlarni qiling, kerak emas ishlardan uzoq yuring. Hammasi yaxshi bo'ladi, chunki hozirgi qiynalayotgan kuningiz, qiyinchiligingiz bu abadiy emas. Bu albatta bir kun to'xtaydi va siz o'zingiz xohlagan hayotga yetib borasiz. Faqat mana shu oradagi qiyin kunlardan o'tib olish kerak xolos. Buning uchun esa sabr va qattiq mehnat sizdan talab qilinadi. O'zingizni qo'lga olib, maqsadlaringiz sari har kun sekin-sekin mayda qadamlar bilan qadam bosishni boshlang. Bugungi videom bilan sizlarga ozgina bo'lsa ham motivatsiya beroldim degan umiddaman. Agar motivatsiya bergan bo'lsam, sizlarga foyda bergan bo'lsa, marhamat videoga like bosing, ko'proq insonlarga tarqalsin bu video. Chunki hozir juda ko'p inson maqsadlarga erishish yo'lidan qaytib ketishmoqda. Qiyinchilik ko'rgandan keyin yo'q bo'ldi, bu menga emas ekan deb turib qaytib ketishmoqda. Shunday ekan videoga like bosamiz va hech qachon maqsadlaringizdan voz kechmang. Aziz obunachilar, shunday qilib bugungi motivatsiyali videomiz o'z yakuniga yetdi. Videoga like bosamiz va kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldirishlarini so'rab qolaman. Barchalarga omad.